Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi xabarlarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Janubiy Koreyalik texnogigant Samsung tez orada Mega Monster deb maqtanayotgan Galaxy M31 smartfonni taqdim etadi. 4 modulli kamerasidan 64 megapiksellik sensor qo'llangan bu qurilmaning suratlari va deyarli barcha xususiyatlarini kungacha e'lon qilgan edik. Ammo rasmiy namoyishdan ham avval ayrim internet do'konlar assortimentida Samsung Galaxy M31 modeli paydo bo'lib ulgurdi. Masalan, Ukrainaning Rozetka onlayn do'konida uning asosiy texnik xususiyatlari ham narx ham ko'rsatib sotuvga qo'yilgan. Ushbu do'konda Galaxy M31 xususiyatlari quyidagicha ko'rsatilgan: diagonali 6.4 dyumlik tomchisimon kemtikli Super AMOLED display, Exynos 9611 protsessor, 6128 GB tezkor ichki xotira, NFC modul va modelning asosiy faxri 6000 mAh akkumulyator. Galaxy M31 bosh kamerasining 4 burchak blokida 4 ta sensor mavjud. 64 megapikselli 1.8 diafragmali, 8 megapikselli 2.2 diafragmali, 5 megapikselli 2.2 diafragmali va 5 megapikselli 2.4 diafragmali. Bu kamera 4 xaralik qaramli zoomga ega deyilmoqda. Smartfonning old kamerasi bo'lsa 32 megapiksellik yakka datchikdan iborat. Bundan tashqari, mazkur saytda Galaxy M31 smartfonning jonli video tavsifi ham e'lon qilishgan. Rozetka internet do'konida Samsung Galaxy M31 narxi ham ko'rsatilgan: 7499 grivn. Bu esa taxminan 284 yevroga teng. Xabarlarga ko'ra, Yevropada u dastlab shu narxda sotilib, keyin sal qimmatlashi kutilmoqda. Lekin onlayn magazinda uning qachondan aniq sotila boshlashi ko'rsatilmagan. Faqat yetib kelishi kutilmoqda deya ta'kidlangan. Ukrainaning yana bir Allo onlayn do'koni ham Galaxy M31 uchun oldindan buyurtma ochilgan. Bunda ko'rsatilishicha, smartfon 13 marta sotuvga chiqadi. Galaxy M31 korpusi o'lchami tomonlari 159 75, qalinligi 89 mm va og'irligi 191 gramlik vaznga ega. Samsung uni qora, ko'k va qizil ranglarda, lekin nisbatan yuqori narxda taklif etadi. Google kompaniyasi sinovchi dasturchilarga mo'ljallangan Android 11 Developers Revive bir update'ini chiqardi. Uni hozirda faqat 2-chi, 3-chi va 4-chi avlod Google Pixel smartfonlarda, shuningdek Android Studio emulyatordan sinab ko'rish mumkin. Android 11 yoki Android R talqinida paydo bo'ladigan yangi funksiyalarning aynidangacha ma'lum bo'lgan ro'yxati quyidagicha. Yangi turlardagi, masalan, old kamera uchun kemtikli va tirqishli ekranlarni qo'llab-quvvatlaydi, ammo bukilovchan displeylarni qo'llab-quvvatlash funksiyasi hozircha yo'q. 5G tarmoqlari bilan ishlash uchun yangi IP'larni qo'llab-quvvatlashi yaxshilangan. Sarflanadigan trafik zaxirasidan uning cheksiz yoki narxlanuvchi ekanidan kelib chiqib, trafik sarfini nazorat qiluvchi texnologiyalar joriy etilgan. Bildirishnomalar pardasi shtorkada chatlarni ko'rsatish yaxshilangan. Jumladan, shu yerning o'zidanoq rasmlarni ko'rish va yuborish imkoni mavjud. Sun'iy idrok tizimlarining bevosita smartfonning o'zida ishlashi uchun Neural Networks API 1.3 qo'llab-quvvatlovi qo'shilgan. Tizimda himoya mustahkamlangan, jumladan lokatsiya, mikrofon va kamera ruxsat so'raydigan ilovalar uchun bir martalik ruxsat joriy etilgan. Uzoq kutilgan Scoped Storage funksiyasi qo'shilgan. Shuning evaziga ilovalar endi o'ziga tegishli bo'lmagan jildlarni va tizim fayllariga kira olmaydi. Biometriya bilan ishlash ishlari yaxshilangan. Fayllarning va shaxsiy ma'lumotlarning muhofazasi kuchaytirilgan. Android 11 Developers Revive 1 yangilanishi yaqin orada boshqa smartfon sozlarining turli modellari uchun ham tarqatilsa ajabmas. Google odatda o'z mobil operatsion tizimining dasturchilar uchun bir nechta sinov talqinini chiqarib, yozning oxirida yoki kuzda yirik updating rasmiy releasini o'tkazadi. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.